O'rtoq, shu bolamga o'zing ko'z quloq bo'lib yur. Xo'pmi? Aksincha, sen meni chin uyimga kuzatib qo'yib, qora oshimni mazza qilib yeb to'yib keyin ketasan. Ona, bo'ldimi? Ketdikmi? Ketdikmi, ona? Voy. Ha, bizda sumka yo'q-ku olib ketadigan. Bizda sumka yo'q, sumka yo'q. Hay, Hadicha, senda sumka bormi? He, shu o'lgur menda ham yo'q-da. Sizda ham yo'q, sizda ham yo'q. Sumka yo'q. Ona, sumka topdim, topdim sumka. Ketdikmi? Ketdikmi, ona? Hey, hay, bolam, men uzoq yurolmayman. Qara, oyog'im shishib ketgan. Shishlari qaytsin, keyin boramiz. Xo'pmi? Shishlari qaytsin. Oy, tegma aravaga. Oy! Tepma, tepish yomon. Qo'yvor aravani, ber. Ber deyapman senga, ber. Tegma aravaga. Ol qo'lingni aravadan. Voy, nimani talashyapsanlar? Aravani olib qo'ymoqchi. Qizg'anchiq bo'lma deganman-a senga. Berib tur, yeb qo'ymaydi. Qani bo'l. Berib tur dedim senga. Oy! Aravani olib kelmasang, yuragingni yulib, o'pkangni yorib, boshingni uzib olaman. Uqdingmi? Voy Xudoyim, ey. Ketdikmi, ona, ketdikmi? Ha, aqcha yo'q-ku qarog'im. Olis yo'lga ko'p pul kerak axir. Qancha aqcha kerak, ona? Qancha kerak? 100, yo'q, 200 ming so'm. 200 ming so'm? 200 ming so'm. Aka? Aka. Ke, Odil Bahodir. Bizni qo'zimizni berasizmi? Bizni qo'zimizni? Bizni qo'zimizni bering. Qo'zingnimi? Qo'zimizni bering, qo'zimizni. Yura qol. Ma, ushla. Nega katta qo'yni berib yubordingiz? A, qo'zisi o'lib qolgandi-ku. Mayli, qo'yaver. Ko'nglini ortkim kelmadi. Alloh rozi bo'lsin. Buyursin. Voy, qo'yingni qanchaga berasan? 200 ming so'm, 200 ming so'm. Nega buncha qimmat? Shuncha aqcha kerak-da, 200 ming so'm. Menga qara,